assalomu alaykum sanjarbek uz kanali hurmatli obunachilari mana bugun haftaning payshanba kuni 29 avgust 2024 yil biz farg'ona viloyati uchko'prik tumani pichiqoy mahallasidamiz ya'niki shukurullo ukamizni uylariga kelganmiz hurmatli aka ukalar boqishga tayyor shives buqalarimiz kelgan shular haqida chiroyli qilib qilib beramiz Ekraningiz o'ng tomnda подписатья tugmachasini bosib obuna bo'lsanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga niyati so bo'lsan hurmatli aka ukalar videoni oxirigacha ko'ring iloji boricha mollarni tashqariga olib chiqib xudo xohlasa holatini turishini hamma yo'g'ini xullas oyog'idan tortib qulog'igacha ko'rsatib beramiz nomerlar ekranga yozib qo'yamiz qo'yiladigan nomerda whatsapp telegram bo'ladi onlayn savdo ham qilib berishadi xudo xohlasa и доstavkalarni ham chiroyli qilib berishadi xullas maqsad sotish sizda maqsad olish bo'lsa bo'ldi nima deysiz sukurulloh to'ppa to'g'ri assalomu alaykum alaykm asaom baraka yaxshimisiz soshlizyashimi assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz hamda musofirlarimiz charchamayapsizlarmi joningiz sog' bo'lsin shukrulla qalay ishlar xudoga shukur xurmonga baraka keyapsiz aytganingiz kelsin aka xudo xohlasa bu bolalar so, bu yoqda yoshiroq olar ekan a nangi tomoni sekin kattalashib ketaveramiz kattalashib xudo xohlasa paltarashkalarni zo'rlari ham bor ikki kurak to'rt kurak mana boqmalarni ham halii zakazga kichkinalaridan kattalaridan assortiment aka xudo xohlasa bo'ldi yeb bicishlari joyida yeb bichishlari sinovdan o'tdi ikki kun turdi aka xudo xohlasa hammasi yaxshi yaxshi hozir sekingina hamma molni olib chiqamiz oldin aytganimizni ko'rsatamiz nomerlar ekranda whatsapp telegram bor onlayn oda ham qilib berasiz bo'ldi aka xudo xohlasa k dоstavkalarida muammo bo'lmaydi, aka xudo xohla'zizda texnikalar bor ha xudo xohlasa texnika bor bo'ldi shukurlar siz bilan biz endi birinchi marta bozorlarda ko'p ko'rishardi ko'p syomka qilardik lekin o'shanda ham yetkazib Aha. endi uyda mana xonadoningizdan chiqaryapmiz zakala tashib bersa ham bemalol ha bemalol aka telefon qilib mana shu molim yoqdi deb menga ko'rsatib berishsa aka u dastavkasini o'ylashmasin bitta mol bo'lsa ham aka yetkazdirib beraman xudo xohlasa bo'ldi xudo xohlasa keyin mana bunaqa narsa hurmatli aka ukalar zakat tashlasak bo'ladimi bo'lmaydimi o'ylanyapsizlar hurmatli aka ukalar shukrlar bilan anchadan beri tanishmiz dadalar hoja akamiz bilan tanishman Nima, bemalol agar mabodo shukurlarga ishonmagan joylardan dadalari hoja akamiz bilan zo'rmiz bemalol ishonarli insonlar xullas ko'pchilik shukurlar o'ylanishadida zakalad tashlasam bo'ladimi besh olti million zaklad tashlab qo'ysam keyin yo'qolib qoadi deb o'ylshadida behijolat aka xudo xohlasa xudo xohlasa uyaltirmai yo'q aka qo'ldan kelgancha eldi xizmatdamiz shu yerda oa akangiz bo'ldi hoja akamiz shuerda oshukurlar qaysi tomondan boshlaymiz olib chiqishni man shu maydalardan olib chiqaveramiz aka birinchi tashqariga olib chiqib ko'rsatamiz tashqariga olib chiqib ko'rsataveramiz bo'ldi sizlar bo'lmasa olib chiqaverasizlar men bu yerdan sekin chiqib olaman olamanbismillah voy jonivorlar <laughs> jonivorlar mashalloh ikkalasi par ekanama ikkalasi par ekan ikkaasidan boshlaylikchi xudo xohlasa mana qarang endi bo'ylari qancha chiqadi 1.15 o'n kelib qoladimi Aha. shunaqa atrofda shu atrofida yoshiga ham kelib qolgan plyus minus yoshidan o'tgan aka bular Ha? 1 yoshdan o'tgan Obod yenga tashlaveradi yemga tashlayveradi Rasa xudo xohlasa boqaydigan xonasiga kelganda kla sanjar aka aytyapman oyog'idan to qulog'igacha ko'rsatamiz xudo xohlasa sifatini ham ko'ring xudo xohlasa aka chiroyli narsalar qirg'izistoni sirg'asiga besh ketamanlattta sirg'asiga oyoqlari aka oyoqlari ham stakan bo'sh yurgan mollar boylar ko'rmagan narxi aka boshlanishiga chiroyli qo'yib beraylik a ayting aka o'n uch million besh yuz ming so'mdan kami bor ikkalasi yigirma oltiga ketaveradimi ikkalasi yigirma oltiga aka ozgina qo'shganga ketaveradi musofirdan telefon qilib qolsachi akam musofirdan telefon qilib qolsa 26 ga oltiga baraka aka. joningiz sog' bo'lsin xursand bo'ldim rahmat olib krveamizm kelasizmi bo'ldi olib kiraveramiz aka bo'ldi sekin olib keraverasiz kiraversin endi navbat nagilarda ikkita ikkita jup olib chiqsa yaxshi bo'lar ekan Aha. ikkita ikkita olaman degan bismillah ikinchi -ik paytdamiz yeah. parla parla olib chiqyapsizlar? Aha, parla-parla olib chiqaiar hali ikkita ikita olaman deganga bir biriggasa tushadi xudo xohlasa xudo aka mana shundan boshlayvering aka. akajonim yaxshi ko'kraglardan ko'rsatib qo'ying aka oyoqlarini ko'rinsiz stakan ekanda janavarlar polvon ekana ha polvon polvon bolalar aka manabui qarang jarqalar kelishgan ekan lekin. videoga tushib qolasiz bo'laveradimi trendga chiqaringda bu bolani ham yo' bo'ldi nechi pul shukurdilloh aka ikkalasini olaman deganiga 15 million so'mdan ketaveradi aka 15 dan beshdan o'tib berasiz. bo'ldi aka savdosi bor xudo xolasa xayrini qilib beramiz savdosini aha, kami bor kami bor kaxudo xohlasa kami bor dastavkasi ham bor aka vodiy bo'ylab xudo xolasa. xohlasa ikkalasini juplag bitta joyga shunday ko'rib oladim-da. oladidaxotirjam mana aka o'zimga ham отдельно qыlib video tashlab ber desa tashlab beraverasizmi tashlab beraveramiz aka xu Bo'ldi. telefon qilishaveradi o'zlariga ham misol uchun xudoi a akalar menga yana отдельно syomka tashlab ber desanglar telefon qilib aka bo'ylarini ham o'lchab xudo xohlasa aytaveraveramiz mana bo'ylari ham xudo xohlasa ikkalasi bir u yigirma oshiqdan keladi xudo xohlasa bo'yini ayt syomka qilib ber desa отдельно отдельно съomkasini qilib beramiz mana xotirjam akam metrlab a ha metrlab ikkalasini dostavkasini qayergacha qilib berasiz dосsтавkasi aka toshkentgacha qilib beraveraman toshkentgacha bo'ldi olib kelavering bo'ldi bo'ldi akakeyin qarang anjonaqa bismillah to'rtinchi oltinchisi oltinchi olakaoti haqiqatdan nomlar nola kilsak bo'ladi aytgancha yaxshi bo'ladi to'rtta chiqdi hozir xudo xohlasa oltinchilar chiqyapti beshinchi oltinchisiciin a joni olar ioi tonna bo'lsin aytganiniz kelsin aka mana yurishni qarang mashalloh Mana qarang bitta aylanib beringchi qarang. qaran vo jonivor jonivor zo'r Aha, mana qarang. aka bularga endi arqon da, hali odamga effekti yo'q'u arqonga bo'ysinmayapti aka bular Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. ta ikkalasi ham yaltirab qolibdi janavarlar shuni da ko'kragiga qarang boy aka mana buni qarang mashaalloh sekan to'rt sonm mol ekan haqiqiy to'rt son endi bunisini qarang boy aka molni tak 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 arqonga g'alati bo'lyapti arqonga bo'ysungi kelmayapti nechchi pul endi kala bitta pallanchi olib kel olib okay. keling Siz ishminiz nim edi aka shukurulloh uniki sizga ham shukurullomi shukurlulloh avjidami yo'g'a qarng mashalloh mana mana bunday pallab olsak buni qarang ko'stik qo'yganda nima deydi aka qo'ldan kelgancha palla palloq olib chiqyapmizmosla xudo xohlasa mana oldilari ham ikkita ikkita oaman e nechi bilan shukurullo ayting aka endi jiddiylashdik xudo xohlasa mollarni ham kilosi yaxshi Yo'q-a. Aha. aka chiroyli narx qo'yib beraymi ikkalasiga Bo'l qo'yib beraman. 15 million 500 ming so'mdan aka olaman degan odamga ketaveradi 31 million so'mga aka 30 dan jitcha o'tib berasizmi Yo'q aka lekin nega ikkilasini qo'shib oladi Ha. nega ikkilasi hozir to'rtinchi chiqdiku o'sach bular ancha pullikda aka mana ular. o'zi 31 million so'm mayli aka to'ralasini olaman desa aka o'n beshtanga ozgina ozgina qo'shishadi aka bitiramiz ishini xudo xohlasa aka mana shu to'rtovni olaman desa u samarqandlarga ham a dostavkasini qilib beraveramiz bitta qilib boqaman desa aka xudo xohls xudo xohlasa ilohim haqiqiy shvedni originallarini oladi olgan e, odam ilohim qlasiz <laughs> akaei payt kelib ko'ri oversiz jonimlar mazza qiladi aka yaxshi olib kelaveramiza bularni toxab turinglar bitta nima qilib olayg bitta ish qilib olayg a illahkeyingi yetti sakkizinchi don boshlandi xudo xohlasa yana sekin sekin уже jiddiylashib ketyapmiz a ha aka endi borgan sari kattalashaveradi mollar ketaveradimi ha mana bo'ylari ham bir u yigirma beshtni ustiga chiqdik xudo xohlasa manabuni qarangon qarang buni qarang endi rosa parlab chiqyapmiz aka xudo xohlasa bir biriga parmollar mana shu ikkita olaman degan odamga ranglari ham bo'ylari ham kilolari ham aga xudo Ko'z ko'rsatmagan joyimiz qolmaydi hamma yoyni ko'rsatamiz iloji boricha hurmatli aka akalar buyog'i aytdimku bulardan maqsad sotish sizda ham maqsad olish bo'lsa bo'ldi faqat bitta narsa mol har doim aytaman yeyishni biladi yeyishni biladi siz berishni bilsangiz bo'ldi bersangizular semiradi xudo xohlasa yo'q uanaqa quduq somonni oldiga tashab turib tepaga sepib yeersangiz u mol mana shu turaverdi to'g'ri sanjar aka hayvonni aldab bo'lmaydida yeganini ko'rsatadi bu yegani ko'rsatadi. yeganini ko'rsatadi. shunaqa hayvon yo'q bu nasldor degan Qirg'iziston moli quduq somondan ham katta bo'lib qoladi bu xato narsa u to'ppa to'g'ri berish kerak bo'ldi Nech pul shukurdulloh aka puli 16 million so'mdan kami bor aka 16 olti million so'mdanaha Aha. 16 million so'mdan kami bor aka nariga kelasi rosa par tushadi bundan oldingi chiqarganimizda ana shu tushib ketaveradi ha tushib ketaveradi ana shu to'rttasini olaman deganiga aka ana shu qiziqani bo'lsa 'n besh million beshyz ming so'mdan t'ovini beravebraveraman aka o 62 ikki million o'lyapmi oltmish ikki ilion bir million utib berad bo'ldi aka xudo xohlasa telefon qilishaveradi ammo mollarni qarang ancha kattalashdi bo'ylari ham bir u yigirma besh oshiq sanjar aka bo'lardi bo'ldi olib ketaveringlar bu 7. 7. 8. yettinchi sakkizinchi novosa hurmatli aka yetti sakkizinchisi yetti sakkizinchi nolvo buartonna bo'lsin qarang to'qqiz o'n uh, to'qqiz o'n a ha to'qqiz voy a mallasidan boqaman deganlarga goldtidan Mallasdan boqaman deganlarga xudo xohlasa golddan deyasizmi ha goltidan juda yaxshi aka ikkalasi ham ikki urakdan ikki urakdan a a olib borib сразу yemda aka so'zoolasizma bu endi yotibdimas narigida ham bor ocholasizmi ko'rsatib qo'y toto'xta <cora> to'tag bo'ldi bo'ldi qoyavering kelganda ko'rishib bolaersin ha kelganda ko'rishib bo'laveradi aka suyaklarni baquvvat bo'lib ketganini qarang novoslarni aka omoi suyak dolmonlar ekana ha rosa aka mehr tarafda bular yemni olib borib tiqibyuborih kerak bularga ko'taraveradi qancha bo'lsa berish kerak u inson berishni bilsa bu sevishni biladi to'g'i bular biladi yeyishni biladi bular qoyillatadi qoyillatadi oxirida aytadi deng ha oxirida aytadi nechchi pul endi bu chollar aka bular ham 16 milliondan aka kelishadigan joyi bor ammo veslari sherik qo'ib yana ham z' bo'ladi zo'r bo'ladi. veslarini aytib ketish kerak bulardi aka ikkalasi ham xudo xohlasa uch yuz ellik kiloram epasida bo'ldi chunki suyaklari o'ta baquvvat ekanda bolalarni bo'i bir yigirma beshdan past kelmasa kerak ha xudo xolasa. plus minus deb qo'yaylik o'lchaganimiz yo'q ha plus minus Loyim, birinchi o'rinda baland kelsin 5 5 sm, besh santimetr habesatmetr ko'it qarang boy aka bo'yindan tushib keladida qarangxudo xohlasa olib kiraveramiz mazza qilishadi akaxyoqqan dam bularni bo'ldi mana yurisi qarang xotirjamligi zo'rda bularni to'pilam qilmaydia birinchi o'rinda o'ta chiroyli mosa opa o'ziz boshlabsizaga boshqachasini olib chiqib yuboryasiz ko'chat ekanami bu ko'chat ekan bu hali akalar yoshidan sherik keting bitta haydab yuborsin shlata haydaboin yurmayapti u qo'rqyapti shekilli sizgini aylantirb turaveamizh man qarang jonivor masha mana shu nvosgiz bori osaiz xudo xohlasa aka o'n bir o'n ikkisi xudo xohlasa shvedlardi ko'ryapsiz tozaligiga e'tibor beraveramiz качествоsi bilan bolalarni chiqqandan keyin yomon gapirib uodingiz hozirda bolalarni xudo xohlasa haniunisi yo'qda aka mana ko'rib turibsiz-ku. hammasi shved oq tumshuq oq quloq oyoqlari tikka tikkan mollar aka dadillar chiqqandan keyin o'zingiz ham a bo'lib ketdiz qoyil lekin zor Bu qolarga xudo xolasi a uk elkalarini qarang ularni ochilibdi mana jonivor mana qarang iloyim aytganimizdek tonna bo'lsin aytganingiz kelsin aka lekin mana bu buqani teljag ko'ryapman Narigina. bu yomon ketadi xudo xohlasa ikkalasi ham bitta parla boqsa yangiya veslar ham holati ham s bir biriga tushar ekan lein xudo xohlasa aka xudo xohlasa bitta italab bering mana shuni bitta uzoqroq tortib ber mana qarang mahalloh y yurib qo'yadi ekan lekin osilyotibdi faqat o'zini erkin qo'ymayapti xolos aka arqonga bo'ysunmayaptida mollar bunday o'zini mazza qilib erkin his qilmayapti o'zini bular bo'sh yurgan mollaru bilasiz nechi pul endi shukurulloh narximi narxi aka mollar dadillashi narxini dadallashtirmaylik 16 olti milliondan bular ham ketaveradi o'n oltidan a aha bo'ldi so'ramadim bu ikkalasi aka xudo xohlasa mun qarang aka lekin xudo xohlasa savdo sunnat savdosi bor telefon qilishaveradio'zdan ha savdosini qilib olishaveradi aka bo'ldi xudo xohlasa bitta bitta sekin yetalab olib kirasin bo'ldi aka bitta aylantirb bering mana shu yerda mana shuianshqarangmaa qonia tashlabdi bu endi ha bu rosa aka yemlashga tayyor bo'libdian bitta qon tashlab oladi yki shu tuishda ketadiyomon ekan qani bismillah o'n uch o'n to'rtinchi buqalari hurmatli aka kalar yovo a vahima chiqib qo'yapti olar o'zlari ham vahimada ekanoslarni o'zla ham vahimami ha bularni ham kuragi bor shekillik a ha kuragi bor aka a jonimoa yhi bun qarangq aka bular yo'l yurgan endi o'zlariga kelyaptida endi endi oyoqlarini chigari yozilib xudo Bu buqani turishini qarang xunuk tutib qo'yaman deyaptiu to'xtatuing to'xtating ko'kraga ko'rsatib olaylik unijoni vo joni o bo'lsi ilohim egasini boy qilsin mn turishni qarang endi turiini boy aka mana buqani tuzishini qarang endi mashalloh nechi pul shukurulloh aka pulimi puli o'n olti million besh yuz ming so'mdan aka kami bor mollarni to'ppa to'g'ridan ketdimi o'ttiz ikkiga aka to'ppa tog'li oldim o... de deganga aka men oldim deganga bunday gapda ulardan besh yuz mengdan besh yuz kam bo'ladi bor baraka dastavka hamma narsasi bor bilasiz yedishtisa ko'rarlari ham bor aka beajol shukulullo telefon Aha. telefon qilsin ustida gaplashing xuddi o'shanaqa kelishsin aka ko'rishsin yo bo'lmasa aka mana menga mona molni tashlab bersin desin aka savdosini bitiraveramiz bo'ldi o'n olti yarim million so'mdan kami bor aka chiroyli qilib beramiz xudo xohlasa narxlarini bo'ldi olib kelavering jonivorlarni aka rosa oldilari haligi buzilganda ikkalasini ham qorinlarini tashlab yemlashga tayyorsanar aka bitta есmiz ham bora manao 15 beshinchisi bo'ladimi bitta o'zi aka 15 beshinchisiga xudo xohlasa lekin aka chirchiqdan kelgan platinani moli ha tushunarli tog' ko'rgan narsa xudo xohlasa aka xudo xohlasa rossiyskiy buqilarga o'xshaydikan ha na kelishgan buham katta bo'lib ketadi o'shanaqa oyoq qo'llari o'ta butun ekanda aka ko'chati yaxshi ekan sifati zo'r ekan menimcha endi yoshiga kelganshi ha o'shanaqa yoshiga yetib o'shandan o'tib qolganmanon nechi pul buni puli pulimi aka tuyoqlarham kaltak kalta ekan pulini chiroyli ilib qo'yib berak, mana shu jaydarga aka 14 million 700 yetti ming hali pichoqn narxi deydiyu ana shuga ketaveradi aka pichog'i ham tanilib ketdi ha pichog'i yomon <tikuron> ketdikodasi aka. bir ham 1.25 oshiqda aka buni xudo xohlasa savdosi bor savdosi bor aka telefon qilishaveradi Bo'ldi. bo'diпохокаlari ham zo'r ekan janavarni местный bo'lgani bilan Mana qarang o'ynashdi bo'ldi olib kiravering bo'ldi aka nechta qoldi endi oltita b'l uch pariya uch partiya oibk o'n olti o'n yetti aka 16 olti o'n yetti oh bu Aha avrikolmi ha avrikol akashoxi bor variant xudo xohlasa bu ham qirg'izistondan kelgan aka jonio keyin bitta aka haligi shvetka sementali сmehеi bo'lgan xudo xohlasa ancha jiddiylashdik aka ancha jidiy rosa boqaman degan odam nima oda buza... okay? <laughs> Odam katta bo'lib ketar kan aka buzoq ikkalasi ham ikkalasi ham buzoqmi ha bo'ylari ham 1.30, xudo xohlasa tepasida xudo xohlasa kam kelmasin kam kelmasin oshiq kelsin uyga borgandan aka aka nechi pul endi shukurulla kelasi? pulimi Aha. aka ana shu ikkalasi xudo xohlasa zot molni olaman degan odamga 17 million so'mdan keyin yetkizdirib beraman 17 danmi? aha nechi tushi gapiring aka bularini aytganim yo'q xudo xohlasa savdo sunnat aka telefon qilishadi savdosini qilib beraman bo'ldi necha pul so'rasa ham haqqi bor nechi pul so'rasa ham haqqi bor aka siz ham yuragingiz jiz desa berasiz ha mo mana bolni qarang mana shu meni go'damni oldida turibdi arqonga endi bo'sinyap rosa aka boqaydi qon bollar iloi bo'ldi olib kiraveramiz olib kammoldin kelishgan ko'rdingiz ana yuosh narsalar akasmentalchamizni oyoqlarini ko'ring baquvvatligini qarang mn egasini uyda to'nna bo'lsin a Aytganingiz kelsin aka lo nechchi o'n sakkiz yigirmami o'n sakkiz o'n to'qqiz yo o'n sakkiz o'n to'qqiz kechirasizlar o'n sakkiz o'n to'qqiz o sekin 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 haqiqatdan ancha serezlashib ketyapmiz aka abolar xudo xohlasa bu tashqaridan manai qarang jonivon mashalloh bular bo'ladida xudo xohlasa xudo xohlasa aka ikkitadan xudo xohlasachia bitta bola chiqibdiyu jenjrani maliba qilaman deganlar kelaverasizlar dea jentrani maliba qilamiz debadi xuddi shunaqa kelvera ekanda xudo xohlasa mashaalloh mana qarangchi yonlarini orqalarini bular nima deyapti endi bular aka xudo xolasa men kami to'rt kg dan bo'lmasa to'rt kg kiloni chiqib ketaman deyapti-da aka bo'lmasam boqmadim deb hisoblayversin ha bolalarni shu holati ham aka o'sha JVS 400 to'rt ancha ustida ikkalasi ham iloim endi go'shtini qilib olishsa bo'ldi aka shu pulxud xohlasa bo'i gapiring narximi Aha. aka ikkitadan tishi. mana ko'rsatib ham ketaveramiz akan sekin aldaoinchi o'zim ko'rib qolsam bo'ldi mana aka bo'ldi bo'ldi ikkita narigida ham bundan ham bor aka buni ocholmaysizlar albatta. Yo'q, u aka, o'zi arqon tushganiga mollar bezovta bo'lyaptida bo'lyapti a ha nechi pul puli puli aka mollar lekin живой ham ancha xudo xolasa, mana charchoqda turibdi Charchoq chiqsa 400 kg ancha suv o'tib ketadi biz hozirgisini gapiraveraylik aka 17 million 500 ming so'mdan bir joyda olaman degan odamga ketaveradi aka mollar 35 besh bo'lib ketyapti o'ttiz bo'ladi aka 35 besh ammo mollar xudo xohlasa aka arziydi o'ttiztadan jichi o'tib beraerar ekansizda Yo aka lekin o'zimga ham o'ttiz to'rtga yaqinlab kelgan mollar xudo xohlasa aka beraman savdosini chiroyli qilib lekin barakasini bersin barakasini bersin ikki oy boqadi mollarni xudo xohlasa nasib qilsa aka qo'li pul ko'radi keyin uch oy boqsin uch oy uch oy boqsa aka xudo xohlasa mana yelkalar agar mana shuyerga chiqadida nasib qilsa xudo xohlasa olibkgbitta bitta bitta bo'ldi aka olib olib kiring akayuularini ko'ring ular oyoqlarini butunligini qarang janavarlarnisekin sekin o'zingni bos yigirma so e? okay. okay, yigirma okay, bir a ha so'nggilara so'nggilar aka eng jiddiy joyga keldikmi aha mana os qarang siz haqiqatdan o'zingiz terib olyapsizmi shunaqasini aka o'zim xudo xolasa boraman aka ikkitasini ham bir joyga olmaslikka harakat qilaman. Yo'q. bu sherigigiz olib chiqyapti chiqyaptiyu olib chiqqan moli boshqacha moli da yo o'sha shunaqami hayronman yetalagan moli boshqacha ko'rinayapti lekin Biz ba'zi inson shunaqa bo'ladi yetalashni ham qoyillatadi yo molni o'zi ataylab men mana olaman deb oladi, haon qoyil lekin bu ikkalasi o'ta yirik ekana bular a aka mana shu och qoringa tortildi to'q qoringa emas Tortgan, tortganmiz deb ketdik 443 yuz kilo chiqdi aka mana shuni bo'lsa, aka mashloh mana juda katta novoz ekan biza o'ttiz beshtaham balandu shunaqa aka tishi bormi yo'qmi bularni aka tishi bor Mana mananiki bor ekan unikini hali ochib ko'rmading lekin bo'ldi nechi pul shukurdulloh puli aka yigirma million so'mdan deymiz aka kami bor o'n to'qqizdan berasizmi aka 19 to'qqizdan emas o'n to'qqiz yarimdan berdim ikkalasini o'n to'qqizdan bering rosa ko'ngil ka xudo xohlasa och qoringa tortildida o'zingiz bilasiz mol uch kun to'rt kunda o'ziga kelmaydi 10 kund uyog'ia o'zia keladi aka o'n kundan keyi tortsa shu mol to'rt yuz yetmish kilo kelibyuboradida xudo xohlasa ilohyim undan ham oshiq kelsin undan ham oshiq kelsin ni uyga borganda besh yuz kilodan oshib ketsin aka lekin uyalmayman tortildi tortganimda bilasiz tortganman deyman tortmaganimda haligi taxminan deb aytib ketaveramiz bo'ldi bolalar ko'ryapsizi bu ham u ham aka o'ttizni tepasida govdalari ham xudo xohlasa gazlari ham o'ta mazza ekanda manabuni qarang aka telefonni qilishin ha xudo xohlasa xudo xohlasa bitadi aka bo'ldi tugadimi shu bilan bolalar aka shu bilan bo'ldi yakun aka bo'ldi olib kiravering ichkarida xayrlashaeramiz akalarimiz bilan sekin sekin yurini ham bitta ko'r Buni. bitta ko'ring aka mana Mana qarang mana qarang hali qonini totmadiaiz ha Ha. mana totishni boshlabdi jonivor eniga qo'shishni qo'shdi. aka lekin yem ko'rmagan aytib ketish kerak. Yem ko'rmagan oyoqlarini ko'ra mana прямой tog'dan tushgan aka janivarlar tonnadan oshib ketsin aytganingiz kelsin aka Ular sekin joylandi akalar xudo xohlasa kelaverasizlar nasib bo'lsa nomerlarni ekranga yozib qo'yamiz o'sha o'sha gap moxonaga lekin mazza qildi bemalol yozda bular olib tashlaydi salqinda aylanib yuraverasiz lekin gap yo'q